Islom gullab yashnayotgan, taraqqiy etayotgan mamlakatimizga mana shunday go'zal masjidlar yarashadi. Ha, adashmadingiz. Bu Birlashgan Arab Amirligida ham emas, Malayziya yoki Turkiyada ham emas, jonajon poytaxtimiz Toshkent bag'rida joylashgan Bo'rijar masjidi. Tinchlik ramzi bo'lgan yashillik, zangori chiroqlar masjidga o'zgacha tarovat bergan. Qayta ta'mirlanib topshirilganiga bir necha kun bo'lgan bu dargohda endi bir vaqtning o'zida 3000 namozxon ibodat qila oladi. Deyarli har oyda biz yurtimizning u yoki bu go'shasida mana shunday chiroyli masjidlar qad rostlayotganini eshitamiz. Bo'rijar jome masjidida hayit namozi o'qib bo'lingach, barcha xodimlar duoga yoshdi. Xalqimiz dasturxoniga to'plangan ketishlik, barcha bir-birini bayram bilan qutladi. Kattalar ham, kichiklar ham erkin, salomat. Nimani xolasa hammasi shuni muhayyo bo'lib turibdi. Xudoyo bizga shukr. Ochlik, yomon kunlarni, og'ir kunlarni ko'rganmiz. Ularni Xudo ko'rsatmasin. Bu kunlarga shukr qilib, elimizni, yurtimizni, yurtboshimizni sog'ligini so'rab, duo qilishdan boshqa gap yo'q.